rakamlarımızı aytıp koyamız. Eğer şunga pul tushirib qo'ysalaringiz, biz biletni olup turup vadit bilan berib yuboramiz. Mana hozir ham bitta Samaradan chiqadigan bitta akaxon bor. Mana e'tibor qilib qaranglar. Mana bu mana Moskva Toshkent Orenburg yozilgan. Moskvadan ketadigan avtobus Orenburgga to'xtab, mana shu odamni olish uchun biletga mana shunday qilib yoziladi. Penza mı, Samara mı, Luhavetsa mı, yo'ldan chiqadigan odamni biletiga trassa deb mana shuna yozishimiz kerak. Ana o'shanda avtobus to'xtab yo'ldagi chiqadigan pasajirlarimizni oladi. Avtobuslarimizda mana konditsionerlar ham bor. Konditsionerlari ishlaydi. Как положено ishlaydi. Xo'p. Mana uje xalqimiz tayyor. Hozir nasibda yarim soatdan keyin uje avtobus yurishadi.